Assalomu alaykum hammaga. O'zimizni sexdamiz. Radiatorlar, bloklar hammasi sotiladigan bloklarimiz bor. Arzonchi kelishtirib yoki buzilgan motoringlar bo'lsa, o'rniga подмен ga холодильник и motor, bu motorlar hammasidan, har xilidan bor. Mana 5 HP, 3 HP, mana shuncha motor, radiatorlar, любой холодильник, konditsioner, kir moshina, бытовой texnika запчасть lar, kimga konditsioner bloklar, mana fellari, bularni hammasi БУ, yechilgan, рабочий, ishlaydigan состояние radiator, bloklar, motorlar. Kimga shunaqa motor, холодильник, konditsioner, fen, kimga kerak bo'lsa, nomerlarni qoldirib qo'yaman, aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli kelishtirib, yaxshi narxlarda qilib beramiz. Hammaga rahmat, nomerlarni qoldirib qo'yaman.